aqlli uzoq ikki tana degan. Amqlash va dam olish degan gaplar lug'atimda hozircha yo'q. Mana demak butun ko'rsatuv olib bo'ldi. Hozir oxirida salom yozishyapti. Nima qilamiz endi shunaqa bo'ladi deydi. Rahmat. Biz ham shu Filippinda avval ko'rishgandik. Qarang, o'zgarib qolgan ozib ketdi, chiroyli bo'lib ketdi. Birinchi ro'yxatga kelganda 260 ta. O'q, men 260 ta kitobni ko'z yoshlar bilan o'qishga qo'yganda, menyudan xudo ochib qaraganimda, qasam laptoplar emas, telefon raqamlari yozilgan. Yonida 100 yasharli 250 kiloli toshbaqalar bemalol yumshardi. Qo'lda qolasiz deydi. Aqlli uzoq ikki tana deyman. Hozir O'zbekistonda 20 millionta bloger bor, bilasizmi? Kim telefoni bo'lsa, ham bo'lgan. Marg'ilonda shunaqa kelinimiz bor ekan, bilib yurgan ekanmiz dedi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Otabek TV kanaliga va Sevimli telekanalining Sevimli kun dasturiga xush kelibsizlar. Bugun shu yaxshi ko'rgan ko'rsatuvga taklif qilishdi. Har yili kelgan paytimda mana shu ko'rsatuvda chiqish kichkina bir manga an'anaga aylandi va bu narsani juda ham yaxshi ko'raman. Nimaga? Chunki har safar qanaqa bir entuziazm, zo'r kayfiyat va yaxshi tele boshlovchilar. Shuning uchun asosiysi zo'r komanda mana ko'rib turibsizlar. Har birlari mana ukalarimni ko'ryapsizlarmi? Afsuski bular ishim ko'rmaydi teletomoshabinlardan, lekin ularning mehnatisiz bunday ko'rsatuv albatta bo'lmaydi. Bugun sizlarga ushbu video orqali sevimli kun ko'rsatuvini oshxonasi, ya'ni qay tarzda, qanday qilib bu ko'rsatuv olinadi, shu narsani sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilaman. Okay? Demak, like'ni hozirdan qo'yib qo'yamiz, iltimos dislike bilan adashtirmagan holda. Kelishdingmi? Mana demak, butun ko'rsatuv olinib bo'ldi. Hozir oxirida salom yozishyapti. Nima qilamiz endi? Shunaqa bo'ladi endi. Xush kelibsiz studiyamizga, Otabek. Kayfiyatlar qanday? Alloh tanishadi siz bilan. Mana shu hafta oldin uchrashgandik. Boshqa ko'rsatuvda shuning uchun sizni ziyorat qilib turib, men Mustaqvashni filmini ko'rib ketdim. Vaši mamu i tam i tu pokazuju. Juda muhtaram xonimcha. Rahmat. Biz ham shu Filippinda avval ko'rishgandik. Qarang, o'zgarib qolgan o'zib ketdi, chiroyli bo'lib ketdi hozir. Ko'rmoqchisiz. Siz o'zingizni qancha bo'lasiz qo'ygan. Yosh o'rda bizga o'xshab Sibir sari kudigroq bo'lib ketyapti. A, interesi chiroyli bo'lib yashar. Rahmat. Bizda ko'p asaliyat topadi aka, bunaqa asaliyat. Tog' asali deydi. Qaysi tog' asali ekan? Tog' asali o'shga qatorda yashaydi. Vodiy tarafda. Ha, xuddi vodiy Farg'ona, Andijon nimangan. Adres geolokatsiya. Andijon bilan boshi. Andijonga salom. Choydan oling, siz o'zbek ona lutf bilan sizga choy tutqazdik. Endi yaqin damlar berdilar choyni. Ha, qarang. Qancha yil bor bu choy? Juda ko'p. Ana, juda ko'p. A bu ikki topda sizsiz ko'p. Oxirgi 18 yil davomida dunyoning eng ikkita davlatida nafaqatgina sayyoramizning eng mashhur insonlari, balki o'z kasbida haqiqiy professionallarga aylangan insonlardan ko'rishni xudodan mushtaqo imkoniyat berdi. Shuning uchun har bir uchrashuvni shu yerda yozdim, uchta tilda: ingliz, rus va o'zbek tillarida. Kitob nomi nima ekan do'stlarga? Albatta, o'zbek tilidagi nomi, demak, yuksaklik sari tafosil bo'lmagan yuzta uchrashuv. Rus tilida 100 не случайно встречи va inglizcha nomi 100 serendipitous encounters on the way to the top. Yana qanaqa tilda aytsin? Otabek ko'p tillarda. Ya'ni har bitta uchrashuv bejizli bo'lmagan. Shunday, chunki o'zi mana kecha savolga qolishim uchun tasodif bo'lmagan. O'zi aniq tasodif bo'lgan, albatta. Lekin biz bilamizki, har qanday bo'lgan uchun hayotimizda tasodif bo'lmagan. Masalan, hali qo'shib o'tgan,
uchun har bir insondan, ya'ni faqat shu Antonio Banderas yoki David Copperfield yoki Iglesiasdan nimalarni o'rganganim, balki ba'zilardan nimani o'rganmaslik kerakligini ham shu yerda yozib qo'yaman. Chunki kitobni asosiy ishoralaridan biri bu Sokratning gapi. Bu dünyada biz ilk dostlarımız, düşmanımız. Lekin her bir insan bizim için ruh ustaz. Hayır, tanış gerek. Siz buna ne yapmaz yine süper kursak biz yine bu oran malumat ki bu kadar kadar bir ustaz dike ve bu konuşmuz yok ki çünkü sizde malumat olur, bilir mi? O da peki, yedir sizinle ilgili insanlar bir şey olarak ki, bana yüzde insanlar uçuruş geldiniz. Bundan başka insanların bugün bu sekre değil ki, sen gerekli bugün yüzde adamın uçuruş geldiniz. Birinci ruh hakkı geldiğinde 260 dakika. O, benim önce bu 260 dakikadan da gibi, kuz yaşlar bile bakışış gibi oraya geldi. Çünkü limit ve cay yok. Aha, şimdi hadi. Ha, 200'de değişiz mümkün müdür? Yok, bunda ben 3 yıl yazardım bu kitapta. Haa. Bu çocuk olarak 2 yıl yazdım. 2 yıl mı yazdım? 2 yıl doğumlu yazdım bu kitapta. Şey, pandemiye başlayınca, Pakistan'ın şu tarih okuyanı çıktım. Tarih pandemiyanın endemiye gelenişine 3 yıl var diyen. Çünkü 3 yıl, normalde var 3 yıl var. Bakalım mı? O zaman da öğrendim ki, karantinle başlayınca ben New York'ta yaşayayım ben. New York bütün dünyada koronavirüsünün epicentre gelen uçağı gel. Şunun için öğrendim ki, vaktim yetermeyeceğim. Çünkü tarih okuyanlardan 16. asırda başlayınca pandemiya bu çuma bo'lgan, 17-chi asrdagi bu xolera, 18-chi asrda bu epidemiya bo'lgan, 19-chi asrda bu tuberkulyoz bo'lgan, 20-chi asrda bu ispan grippi, 21-chi asrda bu koronavirus. Shuning uchun men o'ylab hali vaqtim juda ham ko'p, shuning uchun bir shunaqa ish qilayman. Yo'q, 3 yil. Har bir pandemiyani yo'q etishga 3 yil ketadi. 3 yil. O'rganib chiqdim. Mana meni 3-chi yil hozir, to'g'rimi? Ha, albatta, 3 yil bo'lib ketdi. Va mana shu prognozga ko'ra, xudo xolasa 2023 yil 1 yanvarda biz COVID-dan oldin bo'lgan davrlarga xudo xolasa. Mana sen hayron qolaman, o'tiraki. Siz turizmni o'zi yo'qmi? Siz shunaqa ko'p ish qilasiz, men hayron qolaman. Bloger degan, teleboshlovchilik, radio boshlovchilik yo'q-ku. Hammasiga boshlovchilik. Kitob yozibsiz, mana biz yetmaganday. İndi yaxşı savol verdiniz, juda yaxşı savol verdiniz. Mana bu görüş bu masalada mana hayot ishorlaridan biri, men sevgan va hurmat qilgan rus shoirasi Marina Tsvetayevaning gaplari, ya'ni uspeh et uspeh, o'zbekda ulgurmoq bu muvaffaqiyat. A, uxlash va dam olish degan gaplar lug'atimda hozircha yo'q. Bu nimasiga kelib chiqaman. Nech soat qilasiz? Juda kam. Ba'zi 3-4 soat, omad kelsa 5 soat. Kam uxlash sog'liqqa zarar bo'ladi. Albatta, albatta. Lekin men o'z ishimni bajarayotgan paytimda shunchalik vaqt qoramanki, konfutsiyada 2,5 yil oldin qolgan gaplarni eslayman. Agarda siz sevgan ishingizni qilayotgan bo'lsangiz, siz demak hayotingizda bir kun ham ishlamaysiz. Mana hayotda bir kun. Ha, demak siz sevimli ishingiz bilan shug'ullanganingiz uchun kam qilganingiz sizga bilim. Shuning uchun ham sevimli kanalga keldim. Sevimli kunga. Albatta, sizga sevimli bo'lasiz. Siz qarang, kelinlarimiz ham kam qilaydi. Kelinlarimiz qaysi biri? Mana hozir biz tomosha qilyapti. Ularga aytamiz. Sevib ertalab uyg'onib, sevib nonushta tayyorlaymiz. Sevib oilangizni seving. Va sevimli tomosha qiling. Bilasizmi? Charchab qolmaysiz. Albatta, yumor va kulgili hammasi, lekin jiddiy agar aytadigan bo'lsak, o'sha kelinlarimizning boshqa ishlari og'ir bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Lekin shu narsaga ham katta ham mehr berilsa, unda mana boshqa bir hurmat qilgan insonim, ya'ni Martin Luther King degan inson bo'lgan, Amerika Qo'shma Shtatlarida qoratarli va oq tanli odamlarni birlashtirgan inson, o'shani zo'r gap bo'lgan. Har bir inson o'zining ishini sevib qilishi kerak. Kim bo'lishi qat'iy nazar va qanaqa ish bo'lishi qat'iy nazar. Misol keltiradi Martin Luther King. Ko'cha supuruvchisi. U shunday ko'cha supurish kerakki, xuddi Michelangelo yangi asar yaratgan. Oldi bir boyun yangi sanat yaratgandik va butun atrofdagilar hayron bo'lish kerakki, aynan shu yerda shunaqa bir ko'cha supuruvchisi yashaydiki, o'z ko'rganlik peshinasi bo'lgan. Lekin men aynan shunday insonni tanishman. Yo'q, shunday insonni taniganman. Men oldi o'zimizning Bobur parkida 100-sinfni o'ynadik. Va u yerda yosh katta inson bo'lganlar, tanishgan bo'lsa hozir, ular shunaqa mazza qilib tennis o'ynaydilar. Ular masa qilib tennis o'ynar edilar, lekin ertalablari har kuni o'sha hamma joyni supurar edilar. Lekin shunaqa g'ururlanib, masa qilib va biz hammamiz Bobur parkiga tennis o'ynashga kelgan hammamiz ularni juda hurmat qilar edik. Demak, har qanday bo'lgan kasbni o'sha ko'cha supuruvchisiman yoki farroshman bilishdan bu halol va hurmatga sabab bo'lgan kasb va mana shu kasbda ishlayapmizmi? Albatta, demak, mehnat qilishimiz kerak.
Ben de ikinci şey olarak listelerde tutma geldiğimde ben şuna sana gördüm ki Uzbekistan'da CRS ile gelmekse çok zor rövajını yaptı. Aynı sayı restoranlarda da bugün CRS'ler. Kızmak olsun. Aynı sayı kızmak restoranlar. Ama ki kımat restoranlar, ay sana bir karar. Kımat, kımat, menüne bir de açık hale gelince, mesela dertme olarak da sayı, telefon rakamları yazıyor. Kımat, kımat restoranlar. Albatta, tanışma hamur restoranlarda. Ben, demek ki şu kısmat kursu yok ya, bu şüphelikte afiyetlerim bir taraf, ben bak kompliment ettim de, ne demek ki? Çünkü uzun tam afiyetlerim bir işle gelmemde, Los Angeles'te afiyetlerim bir işle gelmemde, Las Vegas'te, Oxford'da afiyetlerim bir işle gelmemde, ben bu şey kesip, bu şey yönelişke, hakiki kesipke hareketli karar, mihir bir aradım. Ve bu şüphelikte şu kliniklerden bir muamele, künçerli hareketler, en kontak çay kulübü mağar program. İn kontrat 160 funt sterling bo'lgan. Oxford shahrida o'sha paytdagi London shahrini hokimi. Hozirda esa Buyuk Britaniya bosh vaziri Boris Johnson. Nimaga? Chunki muammolar, muammolaryapti. Biz o'zbek xalq birinchi o'rinda nimasi bilan butun dunyoga mashhur. Muammolar bilan, odam bilan to'g'ri deb. Hozirda keyin bir narsada, masalan, hozir o'zingiz 52 ta davlatda bo'lgan shunday desa, masalan, sharoit jihatidan, qanaqadir bir o'zbek xalq ko'rinish jihatidan shaharlarni uchga bo'lib chiqsak, sizga yoqadigan qaysi shahar sizga yoqadi? O'zbekistonning barcha shaharlari shundan boshlaymiz. Va undan tashqari bo'ladigan bo'lsa, chunki O'zbekistonning har bir shahari o'zini bir chiroyli tarixiy kuchga ega edi. Har bir barmoq yaqinidan Amerika yo'qolib ketdi. Men kelgan universitetdan har bir ular uchun qora qalamdan ko'rsatgan paytim, tanqidga paytim shu ular deb ular reaksiyasi bo'ldi. Bu har bir ming qo'pon bir shaharlar deb yoshlar bu ishda. Demak, o'zimga o'zimga bergan O'zbekiston shaharlaridan tashqari bu juda yaxshi bo'ldi. Tarixiy nuqtai nazardan menga juda ham Rim shahri yoqadi. Chunki Rimda yurganda xuddi Buxoroda yurganda bo'laman. Chunki Buxoroda nimasi o'xshash? Muzeyga kirmasizlar, lekin ko'chaning har bir qadami albatta bu bir tarixiy joylar. Ya'ni ochiq havodagi muzey desam ham bo'ladi. Chunki Rim shahrini juda yoqadi. Ob-havo klimat bo'yicha menga Ekvador juda yoqadi. Chunki Ekvadorda hatto konstitutsiyasi yozilganki, bu atrofni demak himoya qilish va bu bo'yicha javob berdi. Va ayniqsa Galapagos orollariga borgan paytimda yonimda 100 yasharli 250 kiloli toshbaqalar bemalol yurishardi. Katta xolasi kimida edi. 250 kiloli toshbaqalar. Ha, shunaqa og'ir toshbaqalar. Ya'ni toshbaqalar ular oldlariga kelish 1 metr narida mumkin emas, chunki ular kiyora qamishal desin. Shu bo'lgan markazi, shu yerga qaytib bu shahar, bu shahar ko'chada yashaganman. Bu Los Angeles shahri, Kaliforniya shtati. Mana shu o'sha shahar. Qo'qchi narsa esdan chiqdi. Ha, markaz ku, shuna. Ha, bugun Bugün yanda xalqaro advokatlar uyushmasi tashkil etilgan kun ekan. Kun ekan demak, Otabek bilganda gapiryapti. Otabek, bugun 17-fevral xalqaro advokatlar uyushmasi tashkil etilgan kun, ya'ni 1947-yilda tashkil etilgan ekan. Siz ham bu mavzuga aloqador insonsiz, shuning uchun ham sizni taklif etganmiz. Yurist, endi biz xalqimizda chumchuq so'ysak, qasob so'ysak degan maqol bor, lekin yana bitta maqol. Yigit kishiga 40 undan ham oz edi. Endi bir-biriga qanaqa mutanosib kelmasligi mumkindir, lekin siz bu maqolga ko'proq ahamiyat bergansiz, lekin kasbingiz ko'p, siz yo'nalishingiz. Yo'q, men boshqa maqolga amal qilganman. Qani bu Volga maqoli, ingliz tilida tashkil etilgan, Clever Car Sucks Two Matters. Tarjima qilgan bo'lsa, o'zbek tiliga aqlli uzoq ikkita ona deyman. Bizda ham bor mushkul. Yuzasi uchun ham. Ya'ni hozir tushunmaslik bilan shug'ullanasiz. Albatta, albatta. Chunki bu mana asosiy kasbim. Bu mana DNKmga, qonimga singib ketgan kasb. Bu tushunmaslikka qachondir kimdir o'qigan bo'lsa, u hech qachon chiqib ketmaydi. Shuning uchun men bu tushunmaslikda shakllandim. Va hozirda agar 7-ta yo'nalishda ishlayotgan bo'lsam, shu kitobni boshlovchilik, radio boshlovchilik, jurnalistika, youtuber, tarjimonlik, ularning hammasini fundamenti bu aynan huquqshunoslik. Chunki huquqshunoslik bu bir menga ma'lum ishimda, men uchun kasb emas, bu hayot tarzi. Bu mening diagnozim ham bo'ladi. Chunki bu shunday bir madaniyatni shakllantiradiki, nima bilan shug'ullanishingizdan qat'iy nazar,
hamma narsani tekshirasiz, faqat narsasi ishonchli tekshirish kerak. Qaray, mana testni o'lchab bir kelsangiz biz aqlimizni shunday o'zingizni haq qaringiz, bilishingiz. Sizga ko'p joyda yordam bergan asta. Hamma joyda yordam bergan. Menga mana so'rashadi. Ana bu Nyu-Yorkni eng xavfli rayonni darib deshingiz. Lekin bu Amerika Qo'shma Shtatlarining eng xavfli rayoni South East bu Chicago, Illinois. Agar bu xavfli bo'lsa va o'zbek milliy madaniyati bo'lsa, muammo bo'lmaydi. Chunki hamma joyda ham birinchi o'rinda bilan gaplashgan paytda odamlar nafaqatki o'sha muomala madaniyati, keyin esa agar xalq ko'rsatib bilishingizni sezsa, demak shundan sal boshqacha. Biz davom etamiz. Sevimli telekanalda Sevimli telekurstovini oshxonasini ko'rsatib beraman. Bugun ularga katta rahmat. Yuksaklik sari tasodif bo'lmagan 100 ta uchrashuv kitobi haqida ham gaplashdik efirda. Hozir boshlovchilar bilan tanishamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Zira, Oxinjon, u vas takoe krasivoe imya, i mne ego sozhno zapomnit. Sozhno zapomnit. Ano, как, что за история? Айсеним. Айсеним. Айсеним ханым. Қалай сен, Зира? Зор. Яхшымысыз? Кайфият юқори даражада. Да? Демак, Оқинжон қалай? Яхши, зор. Айсеним? Яхши, рахмат. Bugun zo'r bir kayfiyat bilan ko'rsatuvni olib bordik va bundan oldin men obunachilarga ko'rsatdimki, sizlar butun ko'rsatuvni olib oldinglar, lekin salomni hozir yozdinglar. Faqat bittagina savol. Nimaga? Bu zapis bo'lyapti hozir. Kelgan mehmonlarga vaqtli kelib qolgan bo'lsa, birinchi mehmonlarni ko'p kuttirmaslik uchun mehmonlar bilan yozib olamiz. O'sha uchun hozir ham siz ancha kutib o'tirishingiz mumkin, lekin mehmonlarga hurmat. O'ldirardim agar men kutganimda. Shuni bildik biz. Birinchi mehmonlarni tugatamiz. Xushnossiz o'shanga. Salom aytamiz. Yo'q, katta rahmat. Ham xalqaro huquqshunoslar kuniga bu ko'rsatuvni qilsa, shuning uchun ham bu menimcha juda ham yaxshi. Qachon efirga ketadi bu ko'rsatuv? Baholasa 17 fevral kuni. 17 fevral kuni juda ham yaxshi. Aytgancha, sizlarga men o'z minnatdorchiligimni bildirib qo'ymoqchi edim, chunki Sevimli telekanalida birinchi marotaba kitobimni, demak, tele prezentatsiyasi bo'ldi. Bundan oldin O'zbekiston telekanalida bo'ldi. Oxirjon rahmat va Sevimli telekanalida birinchi marotaba bo'ldi. Shuning uchun sizlarga katta rahmat. Katta rahmat sizga. Omad tilaymiz. Siz bilan mazmunli foydali suhbat bo'ldi. Yana suhbat qilmoqchi edik-ku. Shuncha bilimingiz bor ekan, qoyil. Yana aytdim. Marg'ilonda shunaqa keldimiz bor ekan, bilib yurgan ekanmiz edik-ku. Aytgancha, shu kunlarda men Abdulla Qodiriyni nevaralar bilan intervyu o'tkazdim. Shunaqa qiziqarli intervyu bo'ldi. Xudo xolisa bu intervyuni yo'q, endi qo'yamiz. Chunki intervyuni ilgari kun o'tkazdim. Juda qiziqarli, chunki o'zim eng yaxshi ko'rgan yozuvchi bugun va shuning uchun ham sizlarga ham yoqadigan umiddaman. Knopkasini O'zbekistonda birinchi olgan siz bo'lsangiz kerak. Bilmayman. Buni birinchilarman. Balkim. Shu paytlar esimda. Ha, hali 5 yil oldin. Hozir endi hozir O'zbekistonda 20 millionta bloger bor, bilasizmi? Kimning telefoni bo'lsa, ham bloger. Shuning uchun, lekin sifatga albatta biz ko'proq e'tibor berishimiz kerak. Ha. Haqiqiy bloger degani u boshqa narsa. Ha. Shuning uchun men o'zim o'sha bloger emas, men youtuberman deyman. Bu ham har xilda, youtuber. Chunki sizlar bilan mana bugun gaplashdik-ku, agarda siz qilayotgan ish sizga daromad olib kelayotgan bo'lsa, demak, bu kasb. Mashinada bo'lyapman. Bu ham bir yangi kasbda, to'g'rimi? Albatta. Mana hozir yangi kasblar chiqib ketyapti. SMM shik, masalan, bular bundan oldin Instagram producer bor. Bu degani bu shunaqa bir yangi kasblar. Yaxshi. Qaysi kasbda ijod qilsangiz ham, hammasiga siz bilimingiz yetadi, mana shubham yo'q. Katta rahmat. Katta rahmat va agarda ruxsat bersanglar, yana 1 daqiqa vaqtingizni olaman va kitobni annotatsiyasini mana shunchagina o'qib bersam maylimi? O'zbek tilida. Hali hech qayerda o'qimagandim lekin. Diqqat bilan ishlang. Kulminatsion daqiqalar e'tiborimizni aynan hozir yaxshiroq jamlaymiz. E'tiboringizni iloji boricha kitobga qarating. Chiroyliman, lekin kitobga qaravering. Indira, siz eng chiroylisiz, bilasiz. Rahmat. Bir daqiqa, to'xtating. So'z blog, huquqshunos, aktyor, radio boshlovchi va eng yangisi yaxshi inson. Otabek Mahkamov. Rahmat Oxinjon, o'zim bilasizmi, Leninni mavzoleyda turgan deb qildim. Yuksaklik sari tasodif bo'lmagan 100 ta uchrashuv kitobining birinchi marotaba teleefirda annotatsiyasi. Har bir insonda taqdirni o'zgartirib yuboruvchi va kelgusidagi hayot yo'lini belgilab beruvchi uchrashuvlar bo'ladi. Otabek Mahkamovning omadi shundaki, uning umr yo'lida butun boshli kitobga jamlasa bo'ladigan ko'plab ana shunday uchrashuvlar yuz bergan.
Uning rang-barang, ya'ni yuristlik va o'qituvchilikdan tortib, aktyorlik, jurnalistlik, teleboshlovchilik, blogerlik hamda motivator notiqligichi bo'lgan kasbiy faoliyatidan kelib chiqadigan bo'lsak, buning ajablanadigan joyi yo'q. Ushbu kitob qahramonlaridan orasida Hillary Clinton, Gordon Ramsay, Antonio Banderas, David Copperfield, Enrique Iglesias, Farrux Zakirov, Daniel Radcliffe singari mashhur insonlar hamda ular kabi taniqli bo'lmasa-da shon-shuhrat qozongan shaxslar bor. Otabek Mahkamov ilk daqiqalardanoq suhbatdoshning e'tiborini jalb etish, uning yangi, ba'zan kutilmagan jihatlarini ochib berish qobiliyatiga ega. Shu boisdan mazkur kitobda jamlangan tasodifiy bo'lmagan har bir uchrashuvning o'ziga xos qiziqarli tarixi bor. Nihoyat ushbu kitob hayot, uning dardlari, quvonchlari, fojialari, yo'qotishlari va g'alabalari haqida samimiyat bilan yozilgan. Undan barcha zamon va xalqlarga xos hazil mutoyiba, mulohazalar, o'tkir mushohadalar, tarixiy misollar, hikmatli so'zlar ham o'rin olgan. Mazkur asar 3 tilda: o'zbek, rus va ingliz tillarida yozilgan. Ushbu loyihadan tushgan mablag'ning bir qismini muallif O'zbekistondagi saraton kasalligiga chalingan bolalarni davolash uchun ajratishni rejalashtirgan. Qarab, bizlar hozir urushmadilar, bilmayman, ular gap eshitgan deb turdilar. Ha, nimaga? Qat bilan eshitmoq hozir. Mana shunday anons mana. Malika tushundim. Aysan ham bilmadim, lekin men tushundim. Albatta tushundim. Qarang, ko'zlaridan tushuntiribman, shu tushundim. Bu kitobni sotib olish va avvalo buni yaxshilab o'qish hamma uchun foydali bo'ladi. Rahmat. Bo'yotganimdek, kitobingiz albatta chiqsa birinchilardan o'zim olaman. Yaxshi aytdingiz, o'qishligini. Biz bilmayapturdik. Mana bu tomosha qilmoqchisiz, rasmlarni. Yo'q, rasmlarni ham tomosha qilishlari mumkin, chunki har bir uchrashuvda albatta rasm bilan bo'lishi shart. Albatta, chunki mana endi Aysan ham qiziqadi. Rasmlar bor-ku, Aysan ham. Albatta, rasmlar bo'lishi shart, albatta. Hozir sizning qahramoningiz 68-betda. Men ularni ko'rsatmoqchiman, albatta, men ham qahramonim. Marhamat, mana 68-betda, mana ko'rib turibsizlar. Mana. Prosta. Albatta. Albatta. A, rasm Toshkent shahar haliga yo'q. Mirzo Ulug'bek tuman hokimiyatida emas. Yo'qda ham bo'lsa bo'lardi, lekin bunday imkoniyat bo'lmagandi, shuning uchun ham Washington DC da, Oq uyda. Albatta. Qani siz? Mana katta xolam, mana. Voy, o, injira. Ha, mana ozgina o'zib qopsiz hozir. Kishi Otabek Mahkam. Mana. Katta rahmat. Katta rahmat. Katta rahmat. Sizlarga ham xudo xolisa, demak, prezentatsiyada ko'rishamiz degan umiddaman. Kitob mart oyida sotuvga chiqadi. Rahmat sizga. Demak, kutaman. Mister Otabek TV kanalida ko'rishganda. Ko'rishguncha. Sog' bo'ling.